Qancha bermedi? 215 turadi. 215 mingga berib turibdilar. Assalomu alaykum. Beraka TV YouTube kanalining ko'rarmanlari, chorbagerlar. Qandaysizlar? Bugun 21 aprel, hafta kungi shanba, vtornik. Biz Aqto'tamol bozorida sog'an uylarning baholarini sizlarga chaqildirmoqchimiz. Qana emasa, ko'rib baho beringizlar to'g'anlar. Assalomu alaykum. Torpoqlarni qanchada o'tasiz? Bular 110 dan. 110 dan. Bozor qancha qildi? 105 dan berdi. 105'ten ber, 105'ten bermediniz ha? Qancha olsa berereyim otasiz? Bu 107 dan da. 107. Qanadaga ey. Bunlar qaqmaylayli. Bu qancha aka? 110 ming. Siznikicha o? 130. Maşallah. No, uyda alıp tuttular. 120 aldım dediniz mi? 120 minge. Sanıyor eken. Parasınca? Parasını 118'e aldık. 118. 118 minge. Torpağın bölüp satып жүрүштүр тугандар. Буну torpağın жок алыптыр. 120 аркасын 118 миң алып. Бул жерде раса бийик уй турат. Torpağın жок окшойт. Ага, уйду канча атасыз? 180. Канча турады? 155. 155 миңге сураптыр. Тугандар, топал уй бар екен. Сулу. 140 миң дейт. Со, кунажын екен. Мынау бар екен. Басын қанша атасыз? 130 миң. 130 миң дейт тугандар. Базар қанша қылды? 23 qildi. 123. 123 mingga berib turganlar. Hozirda Xudo xolasa oyoqda son uylарды kirgizamiz. Bu sherigincha aka? 110 ming. 110 mingga berib edingiz. Aytish, atlish. Aka tuganlar. Qanchada o'tasiz basin? 160 dedingizmi? 160 kam var. 160 kam var. Qancha so'radi bozor? 147 so'radi. 147. Torpog'i erkak urg'ach ekan, ha? Buni-chi? Sherigi. 95 ga berib. 95 ga berib o'tirak. Onlar. Ko'rgular. Bu yerda da uy bor ekan. Torpog'i bilan bahosin 150 ming deydi. Qancha so'rashdi bu bozor? 34 so'radi. 134. 134. Qancha qilsa beraylik otasiz? Endi bozorda. Barakasini bersin. Odamlar uy bolasi bilan 132 mingga baraka oldu. Assalomu alaykum aka. Qanchada otasiz edi? Bolasi bilan 150. Qancha so'radi bozor? So'rashdi. 140. Torpaq urg'achi erkak ekan, ha? 140 so'radi. Onda mo'jada da sonun sulu uy bor ekan, bu torpog'i bilan. Parodasi qanday o'qiyat? Sement. 35 ming kechib qo'ydim. Qancha litr sut beradi aka? Primerdan 10 litr tegedek. 10 litr tegedek sut beradi ekan, to'g'ri. Assalomu alaykum. Ovoz qanchada otasiz uyda? 185 dan. 185. Qancha qildi bozor? Torpog'i bilan. Torpog'i erkak ekan, ha? 85. Bu yerda da Greyford degan uy bor ekan to'g'anlar. 250 deydi. Qancha litr sut beradi primerdan? Sağanız yo'q bu. Bozor qancha qildi?
210 ming berdi bozor. Simental bo'yicha. Greyford 150 deyapti to'g'anlar. Torpoq erkak urg'achi. Erkek. Torpoq erkak ekan. Bozor qancha berdi? 35 berdi. 135 berdi to'g'anlar. 135 ga berib yotdi akam. Hozirda da torpoq menen. Qancha o'tasiz bosin? 180. 180. Qanchachi to'shi? 3-chi to'shi. Bozor qancha qildi? 155 ming berdi. Torpoq erkak ekan ha? O'zida targ'il uy bor ekan. Bosin qancha o'tasiz? 130 ming. Qanchachi to'shi? 120 berdi bozor. Qanchachi bolasi aka bu? Birinchi bolasi. Targ'il bor ekan. Görgüle doğanlar. Uydu balası menen 63 suraptı. Ақша айттым мен сізге. Bu жерде Қазір алып erkek torpoğı menen uy bağlı oldu. Razı bol. Qancha berdi dediniz aka? Мен сомнан қиылсаңыз ала алмайсың. Sen bir şey kıyıp sata vaizdesin mı? Е, ака, Ben маған sana 270 yakçı veriyorum. 3,5'e verdim şimdi. Can bir. Bu sanuy 160'ga bağlı oldu. 160'ga berbeyler. Torpoğı erkek ekan. 170'ga berem deydi. 500 so'm. Hazır çeçiledi Xudo buyursa. Qancha vaqilda bor? 40. 40. Qancha? 8 litre süt var ece. 8 litr sut bor deydi. Torpoq erkak urg'achi. Kaç. Tartışamız ece şavuldaydı. Qanchanchi to'shi? İkinci olası. Ikkinchi olasiku.